Haligi sizga o'zi yoqdimi uy? Ha, o'zingiz sodda bo'lsangiz ham didingiz zo'r ekan. Yuring, bu yoqlarni ham ko'rsataman. Nima kayfiyatingiz yo'q? Hey, Doston aka, sizga gapiryapman. Nimaga kayfiyatingiz yo'q deysizmi? Ishlarim hammasi to'xtab qoldi. Kredit olaman deb hujjat qildim, undan ham atkaz chiqdi. $100,000 shunaqa yonib turgan joyi bor edi, 200,000 qilib olardim. Ha, qaniydi mani pulim bo'lsa yordam berib turardim sizga. Bitta narsa keldi xayolimga. Sizni nomingizga olsak bo'lmaydimi o'sha kreditni? Mayli, hal qilamiz. Siqilmang. Yaxshi ham siz borsiz. Rahmat. Ofitsiant qarab oringlar. Timur, yo'qmi yengili? Bu bizani yangi o'ljamiz. Nomida mashina, uy ham yo'q. Lekin 50,000 kredit olsa bo'ladi. Ota-onasi bormi? Ha, adasini katta zavodi bor. Otasini zavodi bor deysanmi? 100,000 ham yecharmiz balki. Yoki otasini zavodini sotishga majburlarmiz. Ja, tanlozga o'xshayapti. Menga qara. Qimmatroq mashina bilan yaxshi uy gaplash.